hammaga salom do'stlar sizlar bilan yana yosh avlod kanali sizlar bilan navbatdagi videoimizda ko'rishib turganimdan mannihoyatda xursandman bugungi videomizda biz sizlar bilan telefonimizni ekran расширеniasi ya'ni hajmini qanday qilib o'zgartirishini bugungi videomizda biz ko'rib chiqamiz videomiz sizga qiziq bo'layotgan bo'lsa unda biz sizlar bilan videomizni boshladik do'stlar xo'sh akalar biz qanday qilib telefonimizni ekran расширенияsini o'zgartiramiz buni akalar ko'pchilik hozir videoni ko'rib bilishi mumkin ha akalar telefonimizda ekran расширенияsini o'zgartirish oson dpini просто так kamaytirib qo'ysa ekran расширенияsi kattalashadi deyishi mumkin yo'q akalar dpi bilan dpi bilan расширения boshqa narsa dpi bu ekranni 1 sm dan nechta piksel joylashishini bildiradi da agar qanchalik kam bo'lsa o'shancha çi, belgilar kichrayadi lekin rahirения qanchalik katta bo'lsa o'shancha ekran ham kattalashadi telefon расширенияsi bundan mustasno hozir biz ko'rib chiqadigan narsamizda ha, telefon расширенияsi qanchalik kichkina bo'lsa ham biz buni rashireniai kattalashtirishimiz mumkin buning uchun bizga biz ikkita fayl kerak bo'ladi platform tools va driverlar usb orqali kirish uchun telefonga driverlar kerak bo'ladi barchasi telegram kanalimizda bo'ladi telegram kanal silkasi komentariyada va video opisaniaida bo'ladi eng birinchi bularni изличить qilib olamiz va изличить qilganimizdan so'ng bizda ikkita papka bo'ladi birinchi win on papkasiga kirib turib draverlarni ustaновкa qilishimiz kerak bo'ladi birinchi biz android wins usb ustiga papkasi ya'ni fayl ustiga h tugmasini bosib установить tugmachasini bosamiz va akalar bu yerda aytyapti чтобыdeyapti позже hozir bizda draverlar muvaaali yuklandi установка qilindi va biz x tugmachasini bosib tools ya'ni platform tools ichiga kirib va yuqoridan ushbu qidiruv oynasini yonidagi ushbu poloskaga bosib hammasini o'chirib tashlab ma'lumotlarni bu yerga kmd deb yozamiz va bizga koana strok ochiladi va ushbu joyda biz telefonimizni ham sozlab olishimiz kerak bo'ladi ya'ni kompyuterga kirish uchun maxsus huquqlarni belib o'tishimiz kerak va biz telefonga yana kirib ui nastroykalarni to'g'ilaymiz akalar mana biz telefonimizga ham o'tib oldik eng birinchi ish qiladigan ishimiz biz kte telefonimiz orqali kompyuterga ma'lumotlarni uzatishimiz uchun maxsus ya'ni ruxsatlarni berishimiz kerak bo'ladi buning uchun sozlamalar bo'limiga o'tamiz va yuqoriga chiqib turib telefon haqida bo'limiga o'tamiz aga sizda Xiaomi smartfon bo'ladigan bo'lsa mi versiyasi ustiga to'rt besh marotaba bosasiz agar sizda boshqa android smartfon bo'ladigan bo'lsa nashr raqami ustiga to'rt besh marotaba bosasiz va shuni bosganimizdan so'ng pastga tushganimizda qo'shimcha so, so'zlamalar ichida pastuvchi sozlamalar bo'limi ochiladi va pastga tushib turib bu yerdan b orqali nososliklarni tuzatish b orqali o'rnatish b nosozliklarni tuzatish xavfsizlik sozlamalari bo'limini yoqib qo'yishimiz kerak bo'ladi bu yerda biz b orqali o'rnatish va b nososlarni tuzatish xiaomi smartfonlarida xiaomi akkauntni ochishni talab qiladi buning uchun biz pastga yana chiqib turib mi hisobi bo'limiga o'tib bu yerda boshqa kirish yo'llarini yoki bu yerdan yangi me hisob yo'qmi yoki yarating tugmasini bosib turib o'zingiz bemalol bepul yaratib olishingiz mumkin buni ko'rsatib o'tishim shart emas bu judayam oson cherez google accaunt orqali ham yaratishingiz mumkin yaratishgandan so'ng sizni telefoningizda internet ya'ni telefon sim karta orqali internetni ishlatib bu ishlii amalga oshiring bo'lmasa bu ishlamasligi mumkin va biz amalga oshirdik va telefonimizni kompyuterga ulab ulab turib barcha ishlarni yana davom ettiramiz xo'sh akalar biz telefonimizdagi kerakli ma'lumotlarni ya'ni kerakli bo'lgan manu sozlamalarni belgilab oldik endi keyingi qiladigan ishimiz telefonimizni kompyuterga ulaymiz va ushbu joyga ulaganimizdan so'ng barcha drayverlar o'rnatilgandan so'ng ushbu joyga e, biz ADB, ya'ni telefonimizga kompyuterimiz ulanganligini bilishimiz uchun bu yerga biz ADB devices komandasini beramiz hozir kelinglar noto'g'ri yozib qo'yibman hop ADB e, devices. Ve kötü yengizdek bu yerde 20 0 to CD 64-05-05 devices. Yani bizim device'imiz devices'imiz durup da ama fakatli ulanıyor. Şimdi bu yerde biz telefonun zahşireniyesini uzay üçün ADB ADB Shell VM Size turib bizni telefon расsширенияmizni yozishimiz kerak bo'ladi ushbu joyni bosganimizda bizni telefonimiz radnoy расширения ko'rsatib beradi va buni bosib turib mana biz telefon расширения o'zimizni standart rасширенияmz turibdi ushbu ushbujoyini yozib olishingiz mumkin keyin sal kerak bo'lib qolishi mumkin то bunarsani keragi yo'q buni oxiriga qayt o'zini joyiga qaytarish oson hozir sizlarga ko'rsatib o'taman va ushbu joyda edibi shell haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsam edibi shell bu telefonimizning maxsus linux terminali hisoblanadi ya'ni linux 5 terminali 5, ya'ni telefonimiz ichida joylashgan maxsus terminal hisoblanadi ko'rib turganingizdek mana dollar belgisi ham turibdi ya'ni bu ushbu terminal orqali biz telefonimizda root prava orqali ishlatayotgan bo'lamiz endi yani bu yerga biz sudo suv qiladigan bo'lsak bu yerda not found, chunki bu bu yerda allaqachon rut pravaga o'tib bo'lgan Root prava orqali ishlatyapmiz va biz bu yerdan chiqib turib o'zimizni rasshireniyamizni kiritamiz adb shell vm size kelinglar buni ikki barobar kattalashtiramiz to'g'ri buni keyin orqaga qaytarish judayam oson ikki ming bir yuz bu hozir ellik keyin uzunlik kiritiladi 4560 ming besh yuz va enterni bosamiz va qanday de... bizda nimalar sodir bo'lganini telefonimizda ko'rib chiqamiz xo'sh akalar barcha ishlar muvaffaqiyatli bajarildi endigi qiladigan ishimiz telefonimizga o'tib buni ko'rib chiqamiz b akalar mana ko'rishingiz mumkin to'g'risi judayam kichrayib ketdi va bunda telefon biroz qiynalayotganini ko'rishingiz mumkin hozir bu to'rtka расширения turibdi настtройкаga kiradigan bo'lsam hozir ko'rib turganngizdek judayam mayda to'g'risi bosish ham biroz qiyin bo'lyapti va hozir yordamchi dastur orqali buni расширенияsini ko'rsatishini ko'rib chiqamiz to'g'risi judayam maydalashib ketdi hozir hozir kameraga biroz piksel xatolik bo'lyapti to'g'risi maydaligiga xo'sh bu yerda hozir o'zim o'qib ko'rsataman bu yerda boyagi kiritgan расширенияmiz yozilgan to'g'risi juda yam mayda bo'lganligi uchun to'rt ming sakson xullas to'rta расширенияda turibdi endi biz buni qanday qilib oxiriga qaytaramiz buning uchun biz yana kompyuterga qaytamiz xo'sh akalar biz ıı, bu barcha kiritgan ushbu расширенияrmz yana qayta o'z holiga qaytarishimiz uchun yana shell vm size qilib yozib bu yerga yani yani endi yani clear deb kiritamiz ya'ni tozalash ey clear emas reset belgilaymiz reset va akalar barcha расширения o'zini radnoy расширения qaytdi xo'sh akalar bugungi videomiz shulardan iborat edi hammaga rahmat sog' salomat bo'ling bugungi videomizda biz sizlar bilan telefonimizdi ekran расшиreниyяsini o'zgartirishni ko'rib chiqdik va bu ishni amalga oshirdik